Bugun Devon oshpaz Gunesha o'yini ochiqchasiga aytganda sevgilimni 100 mingta podpischga ega bo'lgani uchun tabriklashga keldim. Faqat bu prank. Qani ketdi. Assalomu alaykum. Bugun sevgilimni chin yuragimdan sevish uchun mana katta gullar ko'tarib keldim. Har kim ham ishonmaydi sizni sevishimni. Oh my god! Wow! Nima bu? Bu nimaga 100 deb yozilgan deb o'ylaysiz? Bu yerda 100 yozilganda, Ha. 100 oq gulda. Sizni 100 barobar sevaman, 100 marta sevaman. 100 karoch nima desam bo'ladi? Juda ham sevaman. Sevishimni aytish uchun bugun shunaqa devonalik qildim. Yoqdimi sizga? Rahmat. Ochiqchasiga aytganda bugun siz o'zingiz bilmagan holda Instagramda 100 mingta podpischga ega bo'ldingiz. Shuni tabriklash uchun, sevgim uchun keldim. Rahmat. Sog' bo'ling, charchamang. Tabriklayman. Xursand bo'ldim. 100 bo'lganimdan o'zimni xabarim yo'q hali. Ya birinchi bo'lib sizni sevgan, sizni qadrlagan inson biladi-da. Gunesha opamizni va bizni kuzatib boringlar. Gunesha official bilan Devon oshpaz hali sizlarni hayratda qoldiradi. Qani ketdi. Rahmat. 100 ga bo'ldik. Ura! Rahmat, xursand bo'ldim.